Bir vaqtlar shu suvni toshib, sotib ichaydik. Shu yil damxo'jalar uyimizgacha kirgizib bergan. Shirin suv kelgan, shirin suvlari ham bir mazza qilib ichasiz. Avvallari nevaralarimizga iltimos toshib kel balam deb yalinib o'tiraydik. Yuborganimizdan xavotir olaydik. Nechtasi yiqilib, loyga bulanib ham kelaydi. Hozir rahmat, mana uyginamizga bir birayimiz suv keladi, bir birayimiz yopiladi. To'yib, to'yib mazza qilib ichib yotibmiz. Suv obi hayot. Suv bor ekan hammamiz yaxshi yashaymiz. Bu tashabbuslarimiz boshida prezidentimiz turibdilar. U kishiga mingdan ming rahmat. Bizlar prezidentimizdan minnatdormiz. Shunday kunlarga qishloqlarimizda shaharday bo'lib turibdi. Allohimga ming shukr, prezidentimizga rahmat. Hammalaringizga rahmat.